Toshkent teleminorasi necha metr? Bilmayman. 375 metr. Topdingiz. Qo'y. To'g'ri. To'g'ri. Afsus. 25 ga 25 necha? 625. Endi siz shunchaki sayr qilib yurgan paytingizda kutilmagan sovg'a egasiga aylanishingiz mumkin. Bunda sizni bilimingiz va qobiliyatingiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Dilshod G'iyosov va bu Let's Go loyihasi. Biz birinchi shartimizni boshlaymiz. Birinchi shartimiz esa qisqa savol-javob. Demak, Let's Go. Let's Go. Binokor jamoasining murabbiysiga hozir murojaat qilamiz. Assalomu alaykum, Timur aka. Здравствуйте. Вы готовы? Хорошо, смотрите. Только не быстро. Самый большой животное в океане. Кит. Кит или еще есть какой-то этот вариант? Касатка. Точнее, ну вы правильно говорите. Синий кит. Во-во-во-во-во-во. Хакиката мурабиле джудеям яхши бэлшады, сізге рахмат котсакон. Республика болелар кутупханасыдан мана бундай аджайоб болган китапны тагдим этамыз. Читайте на здоровье. Вам огромное тоже спасибо. Удачи вашей нелегкой, можно сказать, деле. Спасибо. Спасибо. Удачи вам. Біз есе кейінгі штрокшыны қыдырганы кетту, азизлер. Кетту. А, болды, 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 болды. А, мана, мана, мана. Во-во-во, қиымнасы кәм түші өзі. Ассаламу алейкум, асалпа. Хозыр айнан немі жарайым болады? Хозыр бізді де хоккей тренировкасы болады. Шуның үшін бізді тазлары берші болады. Немі керек хоккейсті қиындалымастығы үшін. Жақсы үшін. Жүдейім яқсы. Келін хозыр хоккейіні бір теке қойып тұрген қалетті. Сізге сауал білен мұражат білемі? Жауап берсіз, білесі сауға береміз. Жауап бер алмасыз, шер қошу еті бергісі керек. Бұл. Келіштік. Біз әні сауал жауапларымыз ең деп номланады. Чүнкі бізі ең нәрселеріні жәмлегеміз сауалларыны. Қарин, дүния бойынша ең шымалды жайлашкен әхалі пунктінің номыны айтын. Немі болшы мүмкін? Еч ештіген місіз? Қытай болсы керек. Давлетмес. Давлетті ішіді? Білмәдіңіз. Жауапыны етіп өтіп кетемен, бұл Донгер деп номланады. Айнан шу ахалы пункты дүниеде ең шымалда жайлашкан. Донгер. Лонгир. Лонгин. А, Лонгир. Йоки Лонгир Бин десе ем болады. Лонгир Бин. Эслеп қалин, құрматлы етелі тамаша менілі, эслеп қалилі, мабада ең ұзада жайлашканды сорашса, мен шуны етерсіз. Хош, сіз енді шер ек қошу еті берчесі керек болады. Білгеніз. Балалигім Шахрух Редпір әшулелеріні қазір ешке муафак боламыз. Етім қогелі, бегінох бе айып, зер айығылап, вәчіде гелеге әтіп, бағышладым, бұ қошуға мәтайын, ота дуасы олма гелі, ота дуасын, онысын білмі гелі, онысын... Gəbi o sizgə, əməllədiyiz, sizgə təşəkkürlərimizdə bildirib qoramız. Bolaligənizgi bolaligini etu adım. Hə, haqiqətdən, rəhmət sizgə qottakon. Bolaligim qoşığını təqdim etkəniniz üçün Çingiz Aytmatovni Bolaligim deyib namləngən əsarını sizgə təqdim etəmiz. Boş vaxtingizdə mutualə qilin, söz boyligingizini aşılin və keləcəkdə büyük insan bol gəlin. Salam, çərçəməli, şiləgə omad, MyFi kanalıgı. Hiç qaçan bunu qəz sövüm qələ qilişdən çərçəməli. Ajoyib maskan, bu maskanda chet elliklar ham bor, turizm rivojlanyapti, rivojlangan sari rivojlanyapti. Avvalambor assalomu alaykum. Hello, hi. Hi. Okay, we are the channel meaning yurtim, MyFive TV. Ishqilar amallama ingliz tilida. Who been first millionaire in the world? Who been first millionaire? Millionaire Bill Gates? No. Yes, the first in the history. Billionaire. I'm really not good at history. He's Ford? William Ford? No, not William Ford. Okay, you don't. Sorry. John Rockefeller. Oh, Rockefeller. Yes. Rockefeller Center. Yes, Rockefeller. Okay. He's okay. First billionaire in the USA and in the world. Okay. So I'm gonna jawab beramadiz. Sher yo qoşu aytib berishingiz kerak. Do I have to sing a song? Or Opa, Gangnam Style. Oh, I got it. Thank you very much. Biz juda ham xursandmiz sizning ishtirokingiz uchun. Katta rahmat. Thank you. O'zbekiston yoqdimi sizga? Oh, very much. It's my first time being in Uzbekistan and I like people, I like food, I like everything, especially hockey. Oh. In here. This is your son? Yeah, this is my boy. Daniel. What is your name? Daniel Zhang. I give you a present. This is journal for kids in Uzbek language.
O'ylayman ki o'zbek tilini o'rgan. Spasibo, o pajalist for you Abdulla Qodiriy. O'tgan kunlar after days. Bye bye. Thank you. This is our sponsor give it this. This is for kids journal. This is for your book and I think Uzbek language organ olishingizga juda ham qulay narsa. Thank you. Thank you. Спасибо. Rahmat. Diqqat qiling. Eng tez yurar poyezd soatiga nechi kilometr tezlikda harakatlangan? Bizlarda 240 bo'lsa, undan tezroq bo'lsa. Ularda tezroq. 380 gacha bo'lsa kerak. Afsuski, afsuski. Lekin siz yaqinlashyapsiz. 380 emas, aniqroq aytadigan bo'lsak, 603 km/soatiga tezlikda bo'lgan. Bu Yaponiyada ishlab chiqarilgan aynan tez yurar poyezd. Endi bizani shartimizga binoan savolga noto'g'ri javob bergan inson yo sher yo qo'shib aytib berishi kerak. Nima? Yoki sher yoki qo'shiq aytib berishi kerak. Voy, bilmayman. Bilganingiz. To'rt qator, yoshligingizda esing. Qanaqa sherni yodlagansiz? Maktabda alochi baholarga o'qigan bo'lsangiz aniq. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Rahmat kattakon. Haqiqatda Muz saroyiga mos she'r aytib berdingiz, aniqroq qo'shiq Yashil archa haqida. Sizga esa tashakkurlarimizni bildirgan holatda mana bu esdalik sovg'asi, ya'ni Akbar Mirzoni Oqtepalik o'g'ri deb nomlangan detektiv asarini taqdim etamiz. Endi to'g'risini aytsam, kitobxonlar передача ko'p ko'rardim. Yoshlarga prezident mashina bergan, Matizlar bergan, bizni qo'shnimiz ham olgan. Endi navaramda o'qitaman endi. Rahmat sizga. Bugundan boshlab siz. Eng asosiysi sovg'a, ko'ngildigizda yoqdimi sizga? Ha, yoqdi, rahmat. Eng asosiysi yaxshi podarki bu kitobda. Biz mana shu kitobni aynan nevaramga o'qib beraman deganingiz uchun aynan bu endi detektiv asarda yosh bolalarga sal o'ziga yarasha qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Shuning uchun aynan bizning hamkorlarimiz Respublika bolalar kutubxonasidan bolalar adabiyoti deb nomlangan jurnalni taqdim etamiz. Ana shuni o'qib bersangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Salomat bo'ling. Rahmat. Biz umuman mashg'ulotga kech qolgan insonni yo'lda ushlab oldik. Nimaga siz mashg'ulotga kirmadingiz? Bizda kechroq boshlanadi 6 da. Ha, 6 da boshlanadimi? Demak siz vaqtli kelibsiz de. Sayyoramizdagi eng bo'ydor odamni bo'yi qancha? Eng bo'yi baland odam. 2 metr 20 santimetr. Eshitganman. Taxminan kim u odam? Bilmayman. To'g'risi. Qaysi mamlakatdan? Bilmayman. Qarang, bilmasangiz, men sizga aytaman, bilib oling. Turkiyalik Sultan Kesin ismli odam bor, lekin uni bo'yi 2 metr 20 santimetr emas, balki 2 metr 51 santimetr, ya'ni 251 santimetr. Ezab qoldingiz. Kelajakda kerak bo'lib qoladi degan umiddaman. Xo'p, endi qarang, siz savolimizga noto'g'ri javob berdingiz, 220 dedingiz. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmasemush, el anga shafiqo mehribon bo'lmasemush, olti qafas ichirgar qizil gul bitsa, bulbulga tikondek oshiyon bo'lmasemush. Alisher Navoiy. Ha, haqiqatda umuman olganda a'lochi bolaligingiz ko'rinib turibdi, harakatchanligingiz va biz fursatdan foydalanib Daniel Defoe'ning qalamiga mansub Robinson Crusoe'ni hayot va ajoyib sarguzashtlari deb nomlangan kitobni taqdim etamiz. Rahmat. Bo'sh vaqtingizda ko'proq o'qish bilan shug'ullaning, kitob mutolaasi bilan shug'ullaning va qarabsizki kelajakda buyuk bo'lib yetishasiz. Salomat bo'ling. Mutlaqo qop-qora deb topilgan materialni nomi aynan shuni aytib bera olasizmi? Faqat u material bo'lib sizni kiyimingizdagi mato emas, mutlaqo qop-qora, quyosh nurini hatto qaytarmaydi. Nima bo'lishi mumkin, o'ylab ko'ring. Yo, bilmadim, qora. Eshitmagan ekanman. Bo'pti, sizga variant beraman. Ikkita variant. O'zim unaqa variantlar bermayotgandim bundan oldin hech kimga, lekin sizga beraman, diqqat qiling. Simple black birinchi variantimiz, ikkinchisi Vanta black. Qaysi biri bo'lishi? Simple black. Simple black degan javobni qat'iyatli qolasiz. Qat'iy qolaman. Simple black degan variantni o'zim o'ylab topdim. O'zi aslida Vanta black degan material. Sher yoki qo'shiq aytib berish majburiyati sizga yuklanadi. Kelyapti. Yurtim senga sher bitdim. O'sh kelib turadi endi. Ha, mashhur sher. Qiyosingni topmadim aslo. Boshidan. Yurtim senga sher bitdim bu kun, qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtin butun olam aro atagan tanho.
hayajonlanmadingiz va biz fursatdan foydalanib sizni baribir mutlaq g'olib deb topamiz. Sababi siz bizga ajoyib bo'lgan she'r taqdim etdingiz. Ha, haqiqatda. Farida Usmonovani Qalbim ardog'i deb nomlangan asarini taqdim etamiz. Aynan shu kassada o'tirganingizda bo'sh vaqtingizda mutolaa qiling. Imkoniyat boricha bizni hamkorlarimiz nomidan tabriklab qolamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, yurtimizda qish, biz esa muz saroyidan chiqyapmiz. Umuman ijodiy jamoamiz muzlab qoldi. Shuning uchun ikkinchi shartimizni issiqroq joyda tasvirga olish jarayonlarini davom etamiz. Demak, ikkinchi shartimiz boshlandi. Let's go. Let's go. Mana issiqqina maskanga ham yetib keldik. Bizda ikkinchi shart, ikkinchi shartimiz esa ko'plab muxlislarimizning talablariga binoan ismlar zanjiri. Agar sizni ham qandaydir talab takliflaringiz bo'lsa, albatta mana bu manzilga bemalol murojaat qilishingiz mumkin va biz sizni takliflaringizni ko'rib chiqamiz. Xullas, ishtirokchilar o'zaro ism zanjirini amalga oshirishadi. Kim g'olib bo'ladi, uni birgalikda ko'rib guvoh bo'lasiz. Let's go. Ormanglar, zo'msizlar. Let's go loyihasini ko'rib turasizlarmi? Bizda ishtirokchilar bor va ular bilan tanishamiz. Sizning ismim Musojon. Sizniki? Qayerdansiz? Bog'doddan. Bog'dodda hamma joy tinchmi? Evet. Qoyil, siz ham Bog'doddan? Men Bog'doddan. Juda ham yaxshi. Mana Bog'dodlik mehmonlar. Bular ukalarim edi. Biz yerda o'qiymiz, bular aylantirib yubdi. Ha, juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Bog'dodlik mehmonlarni aylantirib yurishdi. Hurmatli ishtirokchilar, qiladigan ishingiz juda ham oddiy, men sizga tushuntirib beraman. Ismlar zanjirini o'ynaymiz. Qizlarning ismini faqatgina o'zbek qizlarining ismini ishlatishingiz kerak bo'ladi. Men esa hozir harfni aytaman sizga. Masalan, M dan bo'lsa, siz Mo'tabar, siz Muslima, siz Munisa va shu yo'sinda davom ettiramiz. Umuman olganda sizda 40 soniya vaqti bor, o'ylash uchun 3 soniya vaqt bor. Sizlar yetib turmaysizlar, faqat aytib qo'yish yo'q. N dan, demak, Nodradan boshlaymiz. Birinchisini men boshlab beraman. Demak, boshlaymiz. Vaqtimiz ketdi. Nodra. Nigora. Nigora. Voy. Nedan? N1. N2. Nohila. Nohiya. Nohiya? Nohila. Nohila? Nohiya bu ko'cha, to'g'ri. Nohila degansi, xo'p. Naima. Naima. Voy, N1. N2. N2.5. 2.5-3 Nafisa demaysizmi? Nasiba, Nodra, Nargiza, Nedan juda ham ko'p edi. Siz yutqazib qo'ydingiz, xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. Bog'dodga borib, albatta ismlarni ham o'rganib chiqing, imkon boricha ko'proq. Va biz esa sizni, ya'ni Bog'dodli va Toshkentda tahsil olayotgan ukamizni chin dilimizdan tabriklagan holatda mana bu esdalik sovg'asini taqdim etamiz. O'ylaymizki, har gal qahva ichayotganingizda yoki biron bir sharbat ichayotganingizda bizni eslaysiz degan umiddaman. Rahmat. Salomat bo'ling. Hop, salomat bo'ling. Biz esa davom etamiz ishtirokchilarni qidirishda. O'z vaqtini maroqli o'tkazayotgan yoshlarga yuzlandik. Ismingiz nima? Jasur. Jasur, sizniki? Muhammad Said. Juda ham yaxshi. Shartlarini tushundingiz, nima qilishimiz kerakligini. Men sizlarga faqat qizlarning ismini aytishni buyuraman. Faqat qizlarning ismini aytasiz va men sizlarga birinchi harfni aytaman. Bu Z harfi va o'zim boshlab beraman. Demak, Zarifa. Zainab. Zainab. Zamira. Zamira. Zarnigor. Zarnigor. Zarnigor 1. Zarnigor 2. Zayniddin. Ayol. Zayniddin. Erkak kishi-ku, bizdagi ayol kishi. Aktrisa bor edi, bilasizmi, Z-dan. Demak, Z1. Z2. Z2.5. Z3. Zarina Nizomiddinova bor edilar. Sizda Z-dan kim bor? Zulayho. Zulayho bor ekan mana. Yana Z-dan? Zulayho. Ha, bo'ldi. Juda ham yaxshi. Sizni chinimdan tabriklayman. İştirakingiz uchun tashakkur. Sizi chinimdan tabriklayman. Fursatdan foydalanib mana bu esdalik sovg'asi sizga Let's Go loyihasi mening yurtim telekanalidan bizni bir eslab turasiz degan umiddaman. Biz esa fursatdan foydalanib sizni ham xafa qilmoqchimasmiz. Mana bu bolalar adabiyoti deb nomlangan jurnalni taqdim etamiz. Ko'proq o'qing. Qizlarning ismi bo'lsa yodlab oling, xo'pmi? Salomat bo'linglar. Salomat bo'ling, ishingizga rivoj. Ha, hurmatli teletomoshabinlar, biz keyingi ishtirokchilarni qidirgani ketdik. Bolalarning kayfiyatini ko'taradigan va ularga bir o'ziga yarasha baxt taqdim etadigan ikkita ajoyib bo'lgan xodimlar bilan uchrashib qoldik. Demak, D dan boshlaydigan bo'lsak, Dilnura. Dilshoda. Dilshoda. Dilafruz. Dilafruz. Dilxush. Dilxush. Dilnoza. Dilnoza. Diyora. Diyora. Dilbar. Dilbar. D
دل بر دل ربا دل ربا دبر دیکه و د اوچ افسوس که افسوس که زبخ الله دب دل بولده بیم دیدم باشده نرکن برچه یوردداشت ارمز نامدن تبریک دیگن حالت من بو لیتز گو رای خسن استالیک ساقسن تقدیم ایتمز اسلب ترین دائمی روشت شربتل کوفیل قخفل ایچکنیزی بزی استیسیز دیگن هم میتر باله لرگه بخت و لششت دائمی ترین من شو کیفیت ده اکین شرطمز اوزن خواهیسی گیتت اوچین شرطمز ایسا عریف میچکه بلن باغلق دیمک مین اشتراکشیلرن خطرگنه کتن تیار سیزه دقت کلی 15 ایرو 8 قشو 6 ایرو 7 قشو 3 ایرو 5 قشو 4 برابر 8 کم ایتی شونه 8 دیب کم در ایادن 8 دوارده اوزه حساب لوات اومدیز؟ تور 8 لیگه حقیقتن هم شونه خیل لیکن سیزگی ایت بایگن لیگه اوچون خوجه این ایزگی خون را قلب خوجه اینم من سیزی اخش کرده من سیو من دیب ایت آله سیزمی بول اول اسلام علیکم من sizi yaxshi ko'ramiz Adajonsi. Ilohim baxtingizga sog'-salomat bo'ling. Let's go loyihasida shunaqa shartda tushib qoldingiz. Ha, Let's go loyihasida mana shunaqa shartda tushib qoldik. O'shaning uchun sizga aytaman. Baxtimizga doim sog'-salomat bo'lib yuring. Sizga kattakon rahmat. Rahmat. Hamma pulingizni ishlatib bo'ldingiz? Hamma pulingizni ishlatib bo'ldik. Qani deyman, ona o'zi ishlatib bergandir senga. Ha, katta rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Salomat bo'ling, rahmat sizga. Pochcha rahmat sizga kattakon, salomat bo'ling. Demak, to'xtang, ketib qolish yo'q. Shunchalik o'zingizga yarasha ba'bir qahramonlik qildingiz, chunki pochchamga qo'ng'iroq qilish qahramma ayollar ham endi ochig'ini aytganda bu uchun jasorat kerak, mahorat kerak. Xullas nima bo'lganda ham sizni chinimdan tabriklayman va pochchamga mana bu esdalik sovg'asini taqdim etasiz degan umidaman. Let's go loyihasini maxsus sovg'asi esdalik uchun. Sizlarga ham katta rahmat. Mana hurmatli teletomoshabinlar, ajoyib kayfiyatda biz ham davom etamiz. Let's go. Sizmi? Sug'diyona. Juda ham yaxshi, tanishganimdan xursandman. Sug'diyona maktabda matematikaga nechiga o'qigansiz? 5-ga. 5-ga. Hozir sinab ko'ramiz. Diqqat qiling. 9 qo'shuv 3, ayru 7, qo'shuv 8, ayru 6, qo'shuv 4 va ayru 5 barobar 6. 6 haqiqatda maktabda juda ham yaxshi o'qigan ekansiz, to'g'ri. Yolg'on gapirmagan ekansiz. Haqiqatda maktabda 5 ga o'qiganligingiz uchun fursatdan foydalanib, mana sizni chin dilimizdan tabriklagan holatda esdalik sovg'asi mana bu Let's Go loyihasini maxsus futbolkasini sizga taqdim etamiz. Yaxshi kunlaringizda tinib yuring. Salomat bo'ling, ishingizga rivoj. Sizlarga ham omad. Vaqtingizni ajratib, sizlarga ham omad. Rahmat. Vaqtingizni ayamaganingiz uchun rahmat. Va fursatdan foydalanib jiyanlaringizga bizni hamkorlarimiz ya'ni Respublika bolalar kutubxonasidan ajoyib jurnal ya'ni bolalar adabiyoti deb nomlangan jurnalni taqdim etib qolamiz. Salomat bo'ling. 5 kere 5 25 4 kere 4 16 bilar ekansiz juda ham yaxshi. Demak bizga she'r aytib berasizmi, qo'shiq aytib berasizmi? She'r aytib bering. Bo'pti. O'zbek tilida, rus tilida, ingliz tilida? O'zbek tilida. Unda mana sizni kamerangiz qo'rqmasdan aytib bering. Safardan xat kelib turgan, ey askar, bilgin martni ko'rsa chekinar xatar. Yurakni, bilakni etgil safarbar, gulday diyoringni asra hamisha. Qoyil qolish kerak, vatanparvarlik ruhiyatidagi she'r bu. Mana bu jurnalni taqdim etamiz. Bolalar adabiyoti deb nomlangan jurnal. Mazza qilib o'qib yuring, xo'pmi? Let's go loyihasini navbatdagi soni o'z yakuniga yetdi. Hurmatli teletomoshabinlar, unutmang, keyingi ko'rsatuvda siz ham ishtirokchi bo'lishingiz mumkin. Bunda sizni bilimingiz va qobiliyatingiz kerak bo'ladi. Azizlar, agar mabodo sizda qandaydir fikr, mulohazalar bo'ladigan bo'lsa, mana bu manzilga bemalol murojaat qiling va biz uni ko'rib chiqishga har doim xursandmiz. Roppa-rosta bir haftadan keyin ko'rishguncha, sizlar bilan Dilshod G'iyosov edi. Mening yurtim telekanaldan uzoqlashmang.
Ketti mi? Dışarıdaki kurusu da olmayacağım. Az, az. Şimdi evet. Anakal, üçte tenge alıp yaparsan için. Mikrofonu böyle yürüyün o zaman. Ya. Rahmat. Rahmat. Yeah.